Biz ham Allohdan qo'rqamiz namoz o'qimaganimiz bilan. Biz ham qalbimiz toza, qalbing toza emas sen. Sen Allohdan qo'rqmaysan. Chunki Allohdan qo'rqqaningda nima qilarding? Gunoh ustida turib, men Allohni yaxshi ko'raman dema birodar. Seni gunohdan olayotgan lazzating sen uchun Allohdan ko'ra qimmatroq ekan. Allohning roziligidan ko'ra mana shu lazzating sen uchun mahbubroq ekan. Shuning uchun Alloh taolo aytadi: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم أتلاريلار بولاريلار أكيكلاريلار خطنلاريلار يلاريلار منشولار الله ورسوله دان استن بولاريان بسا الله ورسوله دان كرة محبتلي بولاريان بسا الله أنا بلاسنا كتبتوريلار Çünkü işiniz, aileyiz, kesbiyiz, ticaretiyiz, ülfetiyiz de Rabbiz'e asil bol yapsın mı? Demek Allah'ını koyup